Narima, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshi, rahmat. Rahmat, yo'dimasdan shu ishlardan bo'chab bizani o'sha webinarimizga vaqt topganingizga. Ancha cho'zilib qoldi siz bilan webinarimiz va nihoyat mana bugungi nasib qilgan ekan, xudo xolasa. Buni shu Turkiyadagi hayot, o'qish va boshqa narsalar haqida gaplashib o'tamiz. Xolasa, tushuntirishga harakat qilaman mana. Qanaqa hozir Turkiyada ahvol, o'zingiz haqingizda tanishtirib o'tsangiz azgina bolalarga. Men Abdullayev Nariman, Toshkent shahrida yashayman. Oilam Toshkent shahrida. 2019-yil stadion bo'yin orqali Turkiya davlatida joylashgan Tekirdağ shahridagi Namik Kemal universitesi universitetiga arxitektura yo'nalishiga o'quvchi safiga qabul qilindim. O'qishim 4+1, ya'ni 4 yillik bakalavr va 1 yil pat kursi bor. Til kursidan, turk tilidan pat kursimiz bo'ladi. Xudo xolasa, pat kursimiz tugadi, pat kursimni tugatib, yaxshi ballar olib u yoqdan chiqdik. Endi xudo xolasa, oktyabr oyidan yaxshilik bo'lib tursa, birinchi kurs o'qishimizni boshlaymiz. Tushunarli. Hozir birinchi shu boshida hali kanalimizga odam endi yig'ilyapti shu. Turkiyadagi mana pandemiya holati haqida ozgina gapirib o'tsangiz, hozirgi kunda o'sha studentlarning birinchi savoli shundan iborat bo'lyapti, chunki Turkiyada qanaqa koronavirus holati? Hozirgi vaqtda Turkiyada boshida mart oyining 16-sida karantinga Turkiya yopildi. To'liq dunyo bo'yicha bu karantin pandemiya tarqalgan vaqtda Turkiyada 16-martdan yopildi. 16-martdan 1-iyungacha karantin bo'ldi. Turkiya davlatida karantin e'lon qilindi. Ko'chaga chiqish anaqa qisqatlamalar bo'ldi. Unda o'sha vaqtlarning ichida onlayn darslar bo'ldi biz uchun, to'xtamadi darslarimiz bo'ldi. Hozirgi vaqtga keladigan bo'lsak, Turkiya davlati dunyoda yagona turistlarni qabul qilib turgan davlat bo'lib turibdi. Eng samarali yengib o'tayotgan pandemiyani yengib o'tayotgan davlatlardan bittasi. Turistlar hozirgi vaqt statistikaga qaraydigan bo'lsak, bir hafta davomida Rossiya davlatining o'zidan Turkiyaga kirib kelgan turistlar soni 300 mingdan oshdi. Bir kunda ichida. O'sha bir hafta davomida kirib kelgan, bir kunda to'g'ri kelyapti, 50 mingtadan oshiq turist kirib kelyapti bir kun davomida. Shundan ham bilib olsak bo'ladi, Turkiya pandemiya bilan qanaqadir boshqacha kurashayotganini bilib olsak bo'ladi. Pandemiyada kuniga tabloga qaraydigan bo'lsak, kuniga 1,5 mingta odam kasallik chiqyapti, lekin unga qaramasdan odamlar bemalol qo'rqmasdan, hech qanaqa panika yo'q, bemalol sayr qilib yurishibdi, har kuni sohilga chiqib o'tirishadi, pikniklar qilishadi. Faqat o'zini qonun qoidalariga rioya qilgan holda, maska taqqan holda, har doim qo'llarini dezinfeksiyalar bilan yuvgan holda, masofaga qaragan holda yurishibdi. Oddiy hayot boshlanib ketgan. Iyun oyidan beri boshlangan oddiy hayot. Demak, Turkiya koronavirusdan juda ham qo'rqmayapti, o'sha odamlarni iloji boricha oddiy hayotga qaytarishga harakat qilyapti, to'g'ri? Harakat qilishyapti, to'g'ri. Demak, bu pandemiya davrida ham o'sha karantin qattiq bo'lgan paytda ham sizlar darsda to'xtab qolmadingiz, o'sha paytda misol uchun mana ko'chaga chiqish taqiqlangan edi, duosi o'shanda qanaqadir qiyinchiliklar bo'ldimi studentlar uchun? Yoki sizlarga bu yordam? Studentlar uchun eslayman, yaxshi eslayman, bizga shu karantin vaqtida 3 oy qolgan vaqtimizda 2 oyi karantinni 2 oyi ko'chaga chiqish mumkin emas bo'ldi. Har haftani birinchi haftalarda, o'sha 16 martdan boshlab birinchi haftalarda haftani oxirgi kunlari, shanba yakshanba kunlari ko'chaga chiqishi bekor qildi. Ko'chaga hech kim chiqmadi. Undan keyin 4 kunga cho'zishdi. Payshanba, juma, shanba yakshanba qilishdi. U vaqtlarda bizga universitetdan yordam keldi. Universitet chet davlatdan kelgan o'quvchilarni tashab qo'ymadi. Pul yordam qilishdi, pul tomonidan. Keyin
yegu ovqat tomonidan ham yordam berishdi. Mahsulotlar olib kelib berishdi bizga. Hech qanaqa qiyinchilik bo'lmadi. Shu bitta qiyinchilik shu uyda o'tirib qolganimiz bo'ldi. Juda ham zerikdik. Ko'chaga chiqa olmadik. Lekin boshqa tarafdan universitet yordam berib turdi bizga. Ha, tushunarli. Hozirdan savol bo'lgan ekan, shunga qisqa javob berib o'tib ketaman. Turkiyadagi davlat universitetlarida ingliz tili fakultetlari sal kamroq, asosan turk tilida o'qitiladi. Ingliz tilidagi programmalarga topshirmoqchi bo'lgan studentlar albatta o'sha o'zini ichki imtihondan o'tish kerak bo'ladi universitetda. IELTS qabul qilinmaydi davlat universitetlarida. Faqatgina TOEFL yoki o'zini ichki imtihon qilib beriladi. Xo'p, shunaqa. Endi manba o'sha Turkiyaga endi borgan davrlaringizga hayot haqida gapirsangiz, qanchalik moslashib ketish oson bo'ldi? Mana O'zbekiston fuqarolariga qanaqa bo'ladi Turkiyada moslashib ketish? Nimalari qiyinchilik tug'diradi? Nimalari plus taraflarini aytib o'tsangiz? Universitetga Turkiya davlatiga birinchi O'zbekistonga kelganimda men ham juda ham hayajon bo'lgan. Qana borgandan keyin qana yashayman? Nima qilaman? Qayerga boraman? O'zimga yaxshi o'rtoqlar topa olamanmi deb o'ylaganman. Turkiya davlatiga o'tgan yil 2019-yil sentyabr oyida kirib kelgan bo'lsam, universitetga bordim. Universitetda joylashdik. O'rtoqlarim keldi boshqa bitta firmadan kelgan Study Point'dan 4-5 ta bolalar bilan bitta kvartira tutdik. Kvartirada o'shda yashadik. Qiyinchilik ko'rgan kunimiz ham bo'ldi, yaxshilik kun ham bo'ldi. Unaqa qiyinchilik bo'lmaydi-yu, lekin baribir ham ona vatanni, uydagilarni, oilani sog'inch bo'ladi. Misol uchun hozir ham mening uyimni, oilamni, vatanni sog'inasiz bu yoqqa kelgandan keyin. Birinchi shu kelganingizda 2 oylik, 3 oylik sog'inch bilan o'tardi. Faqat sog'inch, sog'inch. Undan keyin moslashishni boshlaysiz, lekin baribir ham sog'inch qoladi. Ha. Lekin moslashib ketish juda naqa qiyin bo'lmagan sizlarga. Yo'q, moslashib ketish unaqa qiyin emas. Chetdan kelganingizda baribir ham men o'qiyotgan shahar Istanbuldan 1,5 soat, 2 soatlik yo'l, eng yaqin shahar hisoblanadi. Marmara dengizini bo'yida joylashgan. Kurortni joy hisoblanadi, turistik joy. Sohillari bor, o'ziga yarasha tabiati bor, go'zalligi bor. Borganimizda o'zbeklardan u yoqda juda ham kam edi. Biz boshda borganimizda birinchi o'zbeklardan biz bo'lsak kerak deb o'ylagandik. Keyinchalik 2-3 oydan keyin universitetimizda 2-ta, 3-ta o'zbek bolalar bilan tanishib oldik. Borganingizdan keyin baribir ham xalq qana qabul qiladi deb o'ylaysiz, lekin bu xalq Turk xalqi nima deydi, chetdan kelganlarni yaxshi qabul qilishadi. Unaqa sen boshqa joydan kelding, sen nima qilyapsan, bu yerda o'qishing mumkin emas deb unaqa chiqishtirmaydi. Kelasiz, o yaxshi kelding, tilini bilmaysiz lekin birinchi kelganingizda turk tilini bilmaysiz, lekin gaplashasiz, imo-ishoralar bilan gaplashasiz, lekin shunda ham tushunasiz. Chunki turk tili bilan o'zbek tili baribir yaqin til hisoblanadi. Bizda universitetda til kursida o'qiganimizda ham o'qituvchilarimiz aytadi, "Sallar, sizlar o'zbeklar bizda qanaqa imtihonimiz bo'lmasin, sizlar o'tib ketasizlar. Sizlarga oson bu imtihon. Chunki o'zbek tili bilan turk tili yaqin bo'lgani uchun sizlar o'tib ketasizlar" deb aytishardi. Shunday. Endi kvartira haqida so'z ochdingiz. Kvartira haqida ham ozgina o'tib o'tsangiz, narx-navolari qanaqa? Universitetga kelganingizda studentlarga afzalliklari bor. Universitetga kelganingizda universitetda o'zining obshchasi bo'ladi, yotoqxonasi bor. Lekin unga oldinroq kelishingizdan, misol uchun sentyabr oyida o'qish boshlanadimi, avgust oyidan qabul boshlanadi. O'sha yotoqxonaga qabul boshlanadi. Qabulga yozilishingiz kerak. U yoqdan saralab tanlab olinadi o'quvchilar. U ham qaq universitetga qana imtihondan o'tib kirsangiz, yotoqxonasiga ham xuddi shunaqa kirasiz. Yotoqxonasi nima afzalliklari bor? 2 mahal ovqat beradi. Hamma narsasi bor. Sovuqda issiq xonalari, issiqda sovuq. Yaxshi.
yotoqxonalari menga yoqdi. Ko'rdim, lekin o'zim yotoqxonada yotoqxonaga chiqmadik. Biz 4 ta 5 ta o'zbek bolalar bitta kvartira oldik. Kvartiralar keladimi? Kvartiralar 150 dollardan boshlanadi narxlari. Tepaga qarab ketaveradi. 200 dollar, 300 dollarga ham topsa bo'ladi. Bu ya'ni o'sha obshiy olganda. Bu keyin necha kishi bo'lsa shunga bo'lonadi, to'g'rimi? Ha, xuddi shunaqa. Demak, o'rtacha 250-300 dollarga kvartira, yaxshi kvartira olsa bo'ladi Tekirdag shahrida. Olsa bo'ladi, bo'ladi. O'rtacha bir oyga qancha ishlatasizlar, masalan, shu Tekirdag shahrida, masalan, o'quvchi o'qib turganingizda o'rtacha qilib olganda? Misol uchun, ko'p ishlatsa ham bo'ladi, 5 dollar ham ketib qoladi, bir qarasiz, 1000 dollar ham ishlatsangiz bo'ladi, lekin baribir ham boshqa davlat, o'zingizning davlatingiz emas, pul qatdan keladi bo'lsa, endi uyingizdagilar ham jo'natib turishadi. Lekin baribir ham tejab, oldi orqaga qarab ishlatish kerak. Normalda ketsa, bir oylik xarajat hammasi bo'lib 200 dollar ketishi mumkin. Uy, kvartira puli, oziq-ovqat, o'ziga kerak bo'ladigan narsa normalda 200 dollar deb o'ylayman men. Ha, normal. Ya'ni normal. O'ziga qarab keyin studentlarni undan kamroq yoki undan ko'proq ishlatishi mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Til kursini strukturasi haqida gapirib o'tsangiz, misol uchun hozir shu so'rashyapti bu yerda, turk tilini o'rganish qiyinmi? Bu yerda darslar qanaqa olib boriladi? Turk tili kursiga bormoqchi bo'lganlar uchun. Turk tili kursi juda ham oson. Biz birinchi kelganimizda o'qituvchilar bilan gaplashganmiz, inglizcha gaplashib naqlanishganmiz. Baribir ham til kursini bu yerda sizga yo inglizcha yo ruscha yoki boshqa tilda o'tmaydi. Turk tilini turk tilida o'tadi, dars turk tilida bo'ladi. O'qituvchilar faqat turk tilida gaplashishadi. Tez o'rganish uchun turk tilida gaplashib, turk tilida dars o'tadi. Boshda biz ham kelganimizda qiyin tushunmaganmiz, bir ikkita gaplarga tushunmasdik, lekin bizniki o'zbek tili qanaqa bo'lsa, turk tili ham xuddi shunaqa deb o'ylayman men. Hozirgi vaqtda endi o'zim bilmadim qanaqa boshqalarga yo'q. Alfabeti biznikiga o'xshagan, bir ikkita endi harflari bor, boshqacha harflari bor. Biznikiga o'xshagan, strukturasi o'zbek tiliga o'xshagan, men, sen, u degan kelish qo'shimchalari bor, ot qo'shimchalari bor. Hammasi bizni ona tilimiz qanaqa bo'lsa, turk tili ham xuddi shunaqa. O'rganish qiyin emas. 7 oyda biz o'qidik, 7 oy davomida. Birinchi kelganingizda alfabetdan boshlab yuqoriga ketaverasiz. IELTS qanaqa bo'lgan bo'lsa, biz ham o'sha IELTS kecha ham borib, imtihon topshirib, xudo xolma IELTS 7, IELTS 8 ga o'xshagan sertifikatlarni oldik. Ya'ni turk tilidan. To'g'rimi? TOMER imtihon topshirgan. TOMER, TOMER. Nima deysiz? Qaysi darajani oldingiz shunda TOMER imtihonida? Men G1 darajasini oldim. G1 darajasini oldingiz, ya'ni o'sha bir G1 eng yuqorisi G2. G2 deyishadi. Endi bularda ruscha S, J hisoblanadi. Bular G2 deydi, o'zi S1 olganman. S2 bor, G2 hisoblanadi. G2 bu eng yuqori, turk tilini eng oliy darajada biladi, bilinadi degani. Buni doktorantlar, magistrantlar, keyin boshqa oliy ta'limda oliy ta'limni bitirib, undan keyin o'qishni davom ettiradiganlar uchun G2 talab qilinadi. Lekin magistratura bu yerda bakalavrga o'qiganda B2 o'zi so'raladi. B2 dan keyin G1 olish shart. G1 bo'lsa, boshqa imtihon topshirmaysiz 4 yil davomida. G2 bo'lsa, 4 yil davomida. G1 bo'lsa, agar G2 olsa, haqiqatdan topshirmaydi. Lekin G2 ning kitobi yo'q. G2 ni o'zingiz o'rganasiz, uni o'qituvchilar o'rgatmaydi. G1 gacha dars bo'ladi. Demak, unda misol uchun turk tili kursini polniy tugatganda bitta imtihon oladimi yoki leveldan levelga o'tgandami yoki qanaqa misol uchun imtihondan o'ta olmay qolsa nima bo'ladi, shunaqa taraflar? Birinchi biz 30-chi sentyabr kuni turk tili darsi boshlandi biz uchun 2019 yil. A1 kitobi bor, A1 kitobini tugatdik, A2 kitobiga o'tdik. A2 ni tugatganda o'sha dekabr oyi kelib qoldi. Dekabr oyini
18-inchisi de imtihon topshirdik biz. Leveldan levelga o'tish uchun. U yoqda hammani o'zini naqib oladi. Saralab olinadi. Ikkita guruhpa edi bizda, ikkita guruhpamiz bor edi. Yaxshi o'zlashtirayotganlarni bitta guruhpaga olishadi. Sal pastroq ketayotganlarni boshqa guruhpaga olib, ularga yaxshiroq chuqurroq o'rgatishadi. Tepadagi yaxshi o'zlashtirayotganlarni o'sha B2 yoki B1 kitobidan boshlab yana davom ettirib ketishadi ular. Dekabr oyida bitta imtihon bo'ladi. Undan keyin qishki kanikul boshlanadi. Qishki kanikulimiz bizda bu yilgi qishki kanikulimiz 43 kunmi, 42 kun davom etdi. 18 dekabrdan 3 fevralgacha. Tushunarli. Undan keyin ora-orada o'zlari ichki imtihon qilib turishadi, bolalarning saviyasini tekshirish uchun. Ular o'zlari uchun eng katta imtihon may oyida bo'ladi. Tomar sinovi bu, tomar imtihoni. Bunda shu turkchani qaysi saviyada biladi, o'shani olib test bo'ladi. Testdan o'tsangiz, o'shanga qarab B2 yoki G1 sertifikati beriladi. Tushunarli. Hozir mana yana bitta eng ko'p beriladigan savollardan bittasi studentlar tomonidan. Studentlar aytishadiki, misol uchun turk tili oson-ku. Uni misol uchun borganimdan keyin 2 oy o'qib, keyin bakalavr boshlab ketsam bo'ladimi deyishadi. Misol uchun bu universitetda qishki semestr bormi yoki faqatgina o'sha bakalavr sentyabr oyida boshlanadimi? Yo'q, noto'g'ri o'ylashadi. Turk tili oson-ku, ertaga 2 oydan keyin borib o'rganib ketaman deyish o'zi bu xato. Chunki biz ham o'zimizdan xuddi shunday kelganmiz. Qishki semestrni boshlab ketamiz. Qishki semestri bor, misol uchun bor deymiz, lekin birinchi kelganda turk tilini 7 oy o'zini o'qishi bor til kursi, 7 oy o'qimaguncha ular chiqarishmaydi o'qituvchilar. O'zini bu yoqda grammatikasi amalda gaplashib keta olasiz, ma'lum gaplashish, kunlik gaplashishlar, kunlik so'zlarni bemalol o'rganasiz, lekin buni grammatikasi juda ham qiyin. Ha, tushunarli. Hozir bir daqiqa. Hurmatli obunachilarimiz, bizaga o'sha hozirda mana shu Turkiyada hayotga bog'liq yoki mana shu studentimizga bu Turkiyadagi sizlarni qiziqtirgan savolingiz bo'lsa, so'rashingiz mumkin, ya'ni shu hayotiga bog'liq, turar joy, narxlar qanaqa, oziq-ovqat, bularni hammasiga javob bera olasizlar. Qaysi shaharlarda universitetlarimiz bor? Berib masalalarini shu webinarimizdan keyin bemalol mana shu ofisimiz raqamlariga telefon qilib, konsultantlarimizdan konsultatsiya olishingiz mumkin. Hozir vaqtdan unumli foydalangan holda mana shu Turkiyaga bog'liq, ya'ni asosan hayotga bog'liq savollarni bersangiz yaxshi bo'lardi. Aynan shu uchun biz webinar tashkil qilganmiz o'sha yerda aynan Turkiyaning ichida bo'lgan o'quvchimiz bilan. Boshqa general questionlarni, ya'ni o'sha umumiy ma'lumotlarni ofisimizda telefon raqamlaridan olishingiz mumkin. Konsultatsiyangiz berishingiz. Xo'p, tushunarli. Demak, til kursi masalalari menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. O'sha 1 yil davomida o'qish kerak. Bu shart, keyingi yildan bakalavr boshlanadi. Xo'p, endi narx-navo masalalari keladigan bo'lsa, o'sha aytib o'tdim. $150 $200 Tekirdak dinamik kimyo universitetida bakalavr yo'nalish uchun kontrakt narxlari. Narx-navoga keladigan bo'lsa, menda hozir 2020-2021 yil o'quv yilini bu yilga berilgan narxlari qo'limda bor. Aytib o'tib ketishim mumkin, qaysi sohada necha pul. Mayli, uni biz konsultantlarimiz ham bu ma'lumotni bera olishadi. Hozir savol tushdi, o'zingiz ham sayohat qilib turasizmi? Sayohat qilishga qanaqa imkoniyatlar? O'sha haqida gapirib o'tsangiz. Sayohat eng qulay yo'lda sayohat. Sayohat misol uchun Istanbul universiteti o'zidan universitetda chet ellik o'quvchilarni alohida mudirligi bor, dekanati bor. Yabancı tillar mudirligi bor. O'shalar bilan kelishilgan holda o'zlarini har qanaqa tadbirlari bo'ladi. Har bitta Turkiyaning har bitta shaharlarida joylashgan universitetlarga tadbir qilib o'sha joylarga
chetdan kelgan o'quvchilarni sayohat sifatida olib borishadi. Undan keyin o'zingiz ham sayohat qilsangiz bo'ladi. Misol uchun universitet tomonidan tashkillashtirilgan pullik bo'ladimi yoki universitet tomonidan qoplab beriladimi? Universitet tomonidan qoplab beriladigani ham bor, o'zingiz yoningizdan to'laydigani ham bor. Da. Misol uchun universitetga universitet bu Turkiya shahrida shu katta tadbirlar bo'ladigan bo'lsa, universitet o'zidan avtobus ajratib, o'quvchilarni olib borib, olib kelish, abet, shu abet hammasi o'zining ichida bo'ladi, qolgan xarajatlar o'zidan bo'ladi. Narsa olishi boshqa, o'zining xarajatlari ketadigani o'zining yonidan bo'ladi, qolgan narsalar universitetni cho'tidan ketadi. Hozir siz shahringiz o'sha Tekirdagi eng yaqin shahar hisoblanadi. Misol uchun qancha da o'sha Istanbulga yetib olsa bo'ladi Tekirdagidan? Tekirdagidan Istanbulga 1,5 soatda yetib kelinadi. Yo'l Istanbulga borib kelish shunaqa muammo tug'dirmaydi masalan shaharda. Yo'q. Soat 24 soat avtobus xizmati bor. 24 saat avtobus bo'ladi, bo'ladi. Avtovokzalga chiqasiz, biletni olasiz, avtobusga o'tirib ketaverasiz. Har soatda avtobus yuradi Tekirdagdan Istanbulga. Yana bir savol, studentlarga ommaviy narsalarga chegirmalar bormi Turkiyada? Turkiyada o'zbek bu yoqdan chetdan kelgan o'quvchilarga juda ham katta imkoniyatlari bor. Misol uchun yurishadi. Universitetdan boshlayman. Universitetda har kuni abedda ovqati bo'ladi, kechki ovqati bo'ladi. Universitetda o'zi beradi. Amerikanskiy shkolada ko'rganimizda, Amerika kinolarida ko'rganimizda o'quvchilar oshxonaga kelib, qo'lida patnisda ovqat olib yurishadi-yu. Xuddi shunaqa sistemasi bor bu yerda ham. Abed o'tgan yili o'sha biz o'qib yurgan vaqtlarimiz abed puli 3 lira edi, kechki ovqati 3,5 lira edi. Bu degani bu o'quvchilarga juda ham kam pul. 3 liraga abed olish imkoni yo'q o'zi bu yerda. Lekin universitetda shunaqa sistema qilinganki, o'quvchilarga 3 liradan ovqat beriladi. Demak, bizani so'mga hisoblaganda 3 lira bizani bo'ladi, to'g'rimi? Bizani so'mga hisoblaganda 3 liramiz hozir aytaman 4200 so'm bo'ladi. 4200 so'm. 4200 so'm 5000 oralig'ida kunlik kechki abetiga hamma kiradi, lekin abet yeyman siz ham barib yeysiz kirib. Kechki ovqatiga endi uyga ketib yeyman siz, kechki ovqatini yemasiz mumkin, lekin kechki ovqatiga ham yaxshi ovqatlar berishadi. 2-3 xil ovqat, 2 xil anaqa berishadi. Quyuq ovqat, bitta suyuq ovqat bo'ladi, bitta shirinligi bo'ladi, yonida suvi bo'ladi. Suvi, noni tekin, o'zi shunda borib olaverasiz. Qanchasiz, qancha suv ichasiz, qancha nonni yeysiz, olib yeyaverasiz. Keyin orada shirinlikni o'rniga bir xil vaqtda Fanta beradi, Pepsi, menyusiga qarab. Menyularni yozib qo'yishadi. Bugun allergik ovqatlar bo'ladi, allergiyasi bo'lganlar bu ovqatni yemaylar, tavsiya ham qilib qo'yadi. Bugungi ovqatda nimalar borligi hammasini yozib qo'yishadi. Keyin go'sht yemaydigan vegetarianlarga ham alohida ovqat beriladi. Tushunarli. O'shaning uchun menimcha ko'p borgan studentlarimiz Turkiyaga semirib ketishayotgan ekanda. Bunaqa imkoniyatlardan keyin o'zi ancha yengil ekanda. Yana eng muhimi hamma ovqat halol Turkiyada eng yaxshi taraf. Halol, halol. Tushunarli. Xo'p, olib kelib tushdi, shunga qisqacha javob berib o'tib ketaman. Tekirdag universitetida deyarli barcha yo'nalishlar bor va yana o'sha boshqa universitetlari top bo'lmaydigan yo'nalishlar ham bor. Ya'ni misol uchun tekstil sohalari yoki veterinariya sohalari juda ham kam universitetlarda mavjud va Tekirdag universitetida bu sohalar mavjud. Xo'p, demak, ovqatdan muammo bo'lmas ekan Turkiyada. Ovqatdan muammo yo'q. Ya'ni o'sha yana yotoqxonada turadigan bo'lsa, ya'ni yotoqxonani o'zida yana ertalab kechki ovqat. Misol uchun to'ymayman desangiz, yotoqxonada turgan o'quvchilar
abetini yotoqxonada yeb keladi, ertaroq chiqib ketib, keyin universitetda o'zini abetiga ham kelib yeydiganlar bor. Hatto kurort yurganda his qilishayotgan ekan o'zligini unda. Xo'p, juda ham chetdan kelgan o'quvchilarga sharoitlari zo'r. Keyin bitta narsani aytmadim, so'rashda ommaviy transportlarga, ommaviy transportlarga universitetdan anaqa beriladi, qog'oz beriladi, o'zi sistemaga kirgiziladi. Sistemaga kirgizilgandan keyin orange o'quvchi kartasi beriladi. Butun faqat bu Istanbulda bor. Istanbul shahriga kelganingizda, misol uchun aylanmoqchi bo'lsangiz, oddiy odam to'laydigan narxdan 3 barobar, 4 barobar past narxda avtobusda yursangiz bo'ladi, metroda yursangiz bo'ladi. O'shanda mana bunaqa karta berishadi. Ko'k karta, orqasiga ism, familiyangiz, nomerlaringiz, kimligi o'sha shaxsni tasdiqlovchi hujjatga o'xshab sizga berishadi, shuni ham chiqartirib berishadi. Как бу ID-ga o'xshagan narsa ekan-da, to'g'ri? Ha, student ID-ga o'xshagan narsa, lekin student ID o'zimizda alohida bor. Bunaqa bo'ladi. Bu Tekirdağ shahrida universitetga kirib chiqishda ovqat, misol uchun, bu terminalga o'xshagan narsa, plastik kartaga o'xshagan narsa, ichiga pul tashiysiz, ovqatni abetda kechqurungi ovqatlarni mashin bilan to'lab, o'sha yerdan pul mashinadan yechiladi. O'zini sport komplekslariga kirganingizda, basseniga kirganingizda yoki fitnessga kirganingizda mashinadan pul to'lab kirib chiqib yuraverasiz. Ha, demak, o'sha hamma joyda siz skidka ola olarkansiz-da, qayerga borishdan qat'iy nazar. Ha, skidkasi bor. Chet davlatdan keldingizmi, turistmisiz, Turkiyani o'quvchimisiz, o'quvchisi bo'lsangiz, misol uchun o'zini aylanadigan joylari bor, muzeylar bo'ladi, boshqa joylar bo'ladi, bu yerdagi akvapark bo'ladimi, sohil bo'ladimi. Nimaga borsangiz, universitetda o'quvchi bo'lsangiz, yarim 50% skidka bilan kirasiz hamma joyga. Ha, tushunarli. Xo'p, hozir mana shu orada aniq narxni ham aytib keta olasizmi? Masalan, chunki Tekirdağdan sizga Istanbulga borish qanchaga tushadi? Hozir endi pandemiya bo'lgani uchun avtobusga 40 ta odam, katta avtobus qo'yiladi. Har doim katta avtobus qatnaydi yoqa. 40 talik, 40 kishilik yoki 45 kishilik avtobusda qatnaydi. Oldinlari 45 kishi olardi. 45 ta degan bilan 45 ta katta avtobusga polni to'lmaydi odam. To'lsa 20 ta yoki 25 ta odam bilan borib kelib yuradi har doim, lekin har doim odam bo'ladi ichida. Hozirgi vaqtda pandemiya bo'lgani uchun masofani saqlagan holda 40 tali avtobusga 20 tagini odam olyapti. Sal qimmatroq bo'lib qoldi. Boshida iyun oyida biz 80 liraga, o'zi normalda 40 lira edi. Biz 2 barobar to'lab 80 liraga keldik. Lekin hozir yana narxini tushirishibdi. Hozir 50 lira qilib qo'yishibdi. 50 lira. 50 lira ham misol uchun to'g'ri keladi. 6 yoki 7 dollar bizani o'sha dollarda bizani to'g'ri 3 millionga kelishi mumkin. Endi bu Turkiyada misol uchun ishlash mana masalasiga kelib qoldi o'zi va bu gap-gapga ulanib ishlab bu yaxshi pul topsa bo'ladi. Ya'ni o'sha ishlash imkoniyatlari qanaqa? Ishlasa bo'ladimi? Juda ham ko'p savol berishdi hozir. Mana ham bir bizdan jonli efirimizga kirganlar. Hozir aynan mana shu mavzuga yetib keldi, shu ishlash masalalari haqida ham gapirib o'tsangiz. Turkiyada ishlash masalasi ishlash masalasi bor. Ishlash hamma kelgandan keyin baribir ham o'qib ham ishlayman deydi. Uni hamma biladi, uni hammaning miyasida shu bilan kelsa kerak deb o'ylayman, chunki men ham xuddi shunday kelganman. Baribir ham o'zingiz bu yerda eplab, o'zingizning xarajatlaringizga o'zingiz to'lab tursangiz ham uydan olishi hojati yo'q. Uydan puli kelishini ham hojati yo'q. O'zingiz eplab turibsiz. Uydan undan ko'ra bu yerdan ishlab uyga jo'natganingiz yaxshi. Ishlash bor anaqasi, agar o'qishingizdan bo'sh vaqtingiz bo'lsagina ishlash imkoniyati bo'ladi. Agar universitetda tashab qo'yib ishlayman desangiz u bo'lmaydi. Universitetga 3 marta bormadingizmi? O'sha avtomatik universitet sizni universitetdan chiqaradi, deport qilib yuborishgacha ham boradi. Universitetning huquqi shunaqa huquqi bor. Universitetga 3 marta bormadingizmi besabab
sababini ko'rsatish shart. Bormagan kuningiz sababini ko'rsatasiz. Bormadingizmi 3 kun besabab universitetdan qaydidan sizni o'chiradi. Universitet o'quvchisi hisoblanmaysiz. Sizga berilgan ID karta bo'ladi. Bu yoqqa kelganingizdan keyin как bizda propiska degan narsa bor. Bularda o'sha propiskaning o'rniga ID karta beriladi 1 yillik. Shu ID kartani ham bekor qilib yuborishadi. Undan keyin bu yerda militsiyalarga, o'sha o'zining ichki ishlar xodimlariga tushsangiz, sizni deport qilib yuborishadi. Bu juda ham yomon. O'shaning uchun bo'sh vaqtingiz bo'lsagina ishlash imkoniyati bor. Lekin bo'sh vaqt shu bo'sh vaqt bo'ldimi, misol uchun siz universitetingizda? Bo'sh vaqt ko'p bo'ladi. Misol uchun normal o'sha birinchi kursni boshlaganingizdan keyin, bakalavr boshlaganingizdan keyin haftada 5 kun o'qish, 2 kundan. 2 kunda ishla. Shanba yakshanba kuni ishla. Yoki ertalab o'qishga ketyapti, abedgacha o'qiyapti, abeddan keyin borib ishla, hech kim to'sqinlik qilmaydi. Ha, tushunarli. Endi bizda turk tilini misol uchun birinchi kelganimda men ham turk tilini o'qib ham ishlayman deyish noto'g'ri. Birinchi turk tilini yaxshilab o'rganib olish kerak. Dekabr, sentyabrda keldimi, dekabrgacha ham o'qisin. Yaxshilab o'rganib olsin. Yanvardan o'sha 1 oy, 1 yarim oylik turk tilidan kanikul bo'ladi. O'sha vaqtda ishlab o'zini sinab olsin o'sha vaqtda ichida. Keyin yozgi kanikulda chiqib ishlasa bo'ladi. Hozir men ham yashirmayman, men ham ishlayapman. O'zim uchun o'zimga yetib turibdi. Aniq summalarni ayta olasizmi hozir? Misol uchun o'qish payti qancha topish mumkin o'rtachada endi? Ba'zi siz anig'ini ayta olmaysiz. O'rtachada studentlar o'qish payti qanaqa topish mumkin? Studentlar qanaqa paytida qanaqa topish mumkin? Mana misol uchun yoz bo'yi sizlar qayta olmadinglar, yoz bo'yi o'sha yerda bo'ldinglar. Yoz bo'yi endi karantinda qolib ketdik. Karantindan oldingi holatini gapiraman, chunki karantindan keyin oylik o'sha narxlari tushib ketgan, kam arzonga ishlashyapti ko'pchilik. Karantindan oldingi holat normal holatda o'zi men dekabr oyidan o'sha kanikulga chiqqanimda yanvar oyida yangi yildan keyin kelib Sultan Ahmedda eng odam turistik joyida bitta magazinda suvenir sotadigan katta magazinda ishladim. Haftasiga 600 lira olardim. U vaqtda 100 dollarga to'g'ri kelardi. Ha, 600 lira. Haftasiga 600 lira 100 dollarga to'g'ri kelardi. Haftasiga 100 dollar topardim. Bir oyda 400 dollar bo'ladi. Ha. 400 dollardan 200 xarajatlarga chiqib ketsa, kvartira, yashash, yeyish, ichish, shularga chiqib ketsa 200 dollar yoniga qoladi. Demak, harakat qilsa, ishlab, harakat qilsa bo'ladi. Demak, pul topsa bo'ladi. Ja unaqa misol uchun taqiqli yo'q, boshqa narsa yo'q hamma. Yo'q. Nima? Turkiyaga keladiganlarga maslahatim, eng yaxshisi ingliz tili bu yerda juda ham ko'p. O'zbekistondan tashqari bu yoqda ancha ko'p davlatdan o'quvchilar bor. Arablar bor, qozoqlar bor, qirg'iz, turkman, tojik, yana boshqa Afrika davlatlaridan bor. Afrika davlatlaridan keladigan o'quvchilar juda ham ingliz tilini zo'r bilishadi. Yevropadan keladigan o'quvchilar bor, ingliz tilini zo'r bilishadi. Bu yoqda eng kami rus tilini biladiganlar. Rus tilini biladigan juda ham kam bu yoqda. O'shaning uchun bironta ishga ketsangiz yoki turistlarga tur operator bo'laman desangiz, ularga rus tili biladigan odam juda ham zarur. Anovsi kuchli biladi. Talab kuchli rus tiliga. Men ham boshida o'sha yanvar oyida ishlaganimda, turistik joyda ishlaganimda rus tilini bilaman deganim uchun, rus tilini bilganim uchun olishgandi ishga. Rus tilini o'rganib, rus tilini bilsa, bu yoqda pul topsa bo'ladi. Chunki Turkiyani 40% keladigan turistlari rus xalqi bo'ladi. Juda ham ruslar ko'p. Ha, rus tili kerak bo'ladi. Rus tili kerak bo'ladi. Hozir mana bu yerda savollar bir qancha savollar keldi, o'sha yerdagi o'sha qisqa-qisqa javob berib o'tamiz. Xo'p, 200 dollar kontrakt 1 yillikmi yoki yarim yillikmi deb yozishdi. Endi anaqasiga fakultetiga qarab o'zgaradi. Tip fakulteti sal qimmatroq. Tipdan tashqari hisoblaganmiz. Tipdan tashqari 200 dollar 250 dollarga boradi. 1 yillik demak.
bilgisayar mühendisliği degan fakültet bor. Kompyuter mühendisliği. Ular salqin matro 610 liradan boshlandi. Bu degani 200 dollarcha bo'ladi. 200 dollardan sal oshadigani ham bor. Ziroat fakültetleri bor, qishloq xo'jalik fakültetleri bu yerda juda ham anaqa ommalashgan fakültetlerden bittasi bo'ladi. Juda ham statistikasi yuqori bo'lgan fakültetler. Ular ham sal qimmatroq. Yani keyin arxitektura yo'nalishi ham qimmatroq sal. Ha. Ya'ni siz yo'nalishingiz. Mani yo'nalishim. Qolganlar o'sha 100dan past demoqchisiz bu gap bilan. 100dan past. 100dan past deyim, 100dan past emas. 150, eng stabilisi 150dan boshlanadi. 500 600 ga geçem, 600 dollar geçem bo'ladi. Tip fakültetleri 600 700 dollar. Tushunarli. Tip fakülteti o'zi hamma davlatda ham qimmatroq hisoblanadi, bu yengil emas. Endi qolgan o'sha tip fakültetini alohida bir kontrakt narxi qilib etamiz, ya'ni qolgan fakültetlar ma'lumdan ma'lumgacha va tip fakültetlar ma'lumgacha. Eng qimmat universitet Turkiyada tip fakulteti anaqasi bor, o'zining alohida universiteti bor, Jarrohbasho degan universitet bor, juda ham qimmat. Yiliga kontrakti 10 ming dollardan 15 ming dollargacha. Tushunarli. Xo'p, bizdagi oliy ta'lim muassasalariga o'xshab seminarlar o'qiladimi? Ya'ni misol uchun abitgacha, abitdan uyog'i bo'sh, misol uchun bakalavrda yoki abitdan keyin dars. Yo'q, men ko'rmadim. Men ko'rmadim-u, stabilni o'qish universitetda ertalab 10 dan kechqurungi 4 gacha, 5 gacha o'qish. Stabilni. Bir xil fakultetlar haftasiga 2 kun o'qiydi. Bir xil fakultetlar 3 kun o'qiydi. Haftada har kuni o'qishmas, lekin 2 kun, 3 kun, 4 kun. Demak, o'sha o'qigan kunlari ertalabdan kechgacha bo'ladi. Ertalabdan kechgacha ham, 4 dan 5 gacha ham bo'ladi. Bir xil vaqtda abetdan 12 dan boshlanadigan fakultetlar bor. Unaqa 2 smenada, lekin eshitganman 2 smenada bor. Kechqurun 6 da boshlanadigan o'qishlar ham bor. Lekin bizi universitetda, men o'qiyotgan universitetda uni hali ko'rmadim. Balkim bordir. Demak, qat'iy unaqa rafsani yo'q. O'sha studentda, o'sha guruhlarni ga xatmatga alohida rafsani tuzib beriladi. Beriladi. IT yo'nalishi bo'yicha so'rashgan ekan, bunga o'zim javob berib o'tib ketaman. IT yo'nalishida o'qisa bo'ladi ingliz tilida. Endi bu universitet bo'yicha qidirishimiz kerak bo'ladi. Siz ofisimizga kelsangiz, biz qaysi universitetda yo'nalishingiz ingliz tilidaligini qarab berishimiz mumkin. Chunki o'zi ma'lum bir universitetlarda ingliz tilida yo'nalishlar bo'ladi. Bittanasini aytib o'tib ketay, shu yerda ingliz tili deyilyapti. Turkiyada bakalavr sohasida bakalavrda o'qisangiz, bakalavrda menimcha 90% faqat turk tilida bo'ladi. Juda ham kam. Ingliz tili juda ham kam, chunki turk universitetlari ingliz tilini xohlamaydi. Ingliz tilida o'qitishmaydi, qabul qilishmaydi. Nima deydi anu, o'zini tilini yuksaklikka ko'tarishadi. Turk tilida, hamma joy turk tilida. Ham kam bo'lsa davlat universitetlarida ingliz tili, misol uchun 6 ta universitet bo'lsa 6 tagini yo'nalishda siz turk tilini ingliz tilida topishingiz mumkin. Ya'ni 6 ta universitetda qancha yo'nalishlar bor hali. Ha, unda ham nima deydi, anu частный universitetlar bor, unda ham 1-2 ta частный universitetida ingliz tili fakulteti bor, 1-2 ta. Lekin частный universitetlar ham faqat turk tilida. Shunaqa. Xo'p, ingliz tilini bilasizmi deb so'radim berishdi. Man men unaqa zo'r bilmayman, lekin bilaman. Gaplashish. Gapirganda tushunaman, lekin gapirishga sal qiynalaman, lekin shunda ham o'zimni hayotimda amaliyotda kechirdim, chunki ishlardim, turistlar bilan ishlardim, har qanaqa turist kirardi. Ko'proq men rus tili bilan muloqotda bo'ldim, chunki rus tilini hurmat qilishadi bu yerda. Turklar juda ham rus turist kelgandan keyin ular gaplashishni bilishmaydi. Ruslar endi sal nozikroq bo'lishadi. U bu narsa olishayotganda o'shanda gaplashganda ruslar bilan ko'proq muloqotda bo'ldim men. Tushunarli. Tushunarli. Diplom xalqaro diplom beriladi sizlarga, to'g'rimi? Xalqaro beriladi. Tushunarli. Xo'p, bo'ldi. Hozircha shu savollar ketdi. Xorijiy tillar ham bormi? Bor. Xorijiy tillar ham o'sha kanslerlarimizga
naq masalalarida, qaysi yo'nalishda bor masalalarda bemalol bizani o'sha telefon raqamlarimizga telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Ya'ni konsultatsiyalarimizda ma'lumot bor bu haqda. Tushunarli, menimcha. Yana o'zingiz qanaqa qo'shimchalar qila oladigan ma'lumotlaringiz bormi? Qo'shimcha Turkiyada O'zbekiston yoshlar assotsiatsiyasi degan tashkilot bor. Har bitta chet davlatda bor, Rossiyada bor, Amerikada ham bor, Dubayda ham bor, Arab Amirliklarida bor. Har bitta joyda bor. Bu yerda bizda O'zbekiston yoshlar assotsiatsiyasi mudiri Ergashaka degan akamiz bor, ular boshqaradilar. Bu O'zbekiston yoshlar assotsiatsiyasi ham juda ham katta yordam beradi o'zbek yoshlari, o'zbek o'quvchilariga. Telegramda ham alohida guruhimiz bor. Nima qiyinchilik bo'lsa yoki bu tadbirga O'zbekistondan nimadir kerakmi, kiyim kechak deysizmi, o'sha milliy narsalarimiz kerak bo'lsa hammasini yetkazib olib berishadi. Juda ham o'quvchilarga katta yordam berishadi. Pandemiya davrida ham elchixona bilan O'zbekiston elchixonasi bilan kelishilgan holda shu yerda qolib ketgan o'quvchilarga, o'zbek o'quvchilariga pul mablag' tomonidan bizga yordam berishdi. Market, oziq-ovqat marketi kartalaridan berishdi har bitta o'quvchiga. O'sha nechta o'quvchi qolgan bo'lsa, bitta shaharda nechta o'quvchi, o'sha har bitta odamga karta tarqatishdi. Ularni ham pandemiya davrida juda ham katta yordami tegdi bizga. Manda bizda universitetda dekabr oyida yaxshi eslayman, anaqa bo'ldi. Seminar bo'ldi. Har bir davlat o'zining davlatini tanitib olib chiqish kerak. Bayrog'ini tushuntirish kerak, uyog'ini milliyligini ko'rsatish kerak. O'shanda qilindi, bizga bitta telefon qildik Ergashakaga. Ergashak, bir minut. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Afiyetli olsun. Kusura bakma, seni de rahatsız ettim ama. Tamam. Helal et hakkını. Tamam. Ben de bir günü kadına girdim. Kaç yaşındasın? 21 yaşındayım. Bizim de genç bir kızımız var. 18. Ben de şey oluyor şimdi. Dersim var, o yüzden Allah konuşamıyorum. Allah sana bağışlasın. Böyle bileklik satayım. Kızımıza ilaç parası için. Allah seni sağ olun. Bağışlasın. Sağ olun. Senin de yardımın desteğin olsun. Kalbinden olsun. Yakışıklısın. Şimdi param yok. Hep param şeyde. Yok küçük yani. Bir desteğin olsun. Param yok. Cebimde param yok. Hep param kartımda. Sağ olun. İyi, tamam, hadi canım, sağ olsun. İyi günler. Şu assotsiatsiya haqida gaplashotdik. Bu yerda shunaqa anaqa bo'lib turadi. Bilan deganda. Turib turishadi. Hamma joyda anaqa bo'ladi-yu o'zi har bir davlatda. Mana boshda endi hozir anaqa bo'lib qoldi. Mavzu boshqaga kelib qoldi. Turkiyada misol uchun kelganda bari boshqa anaqa bilan kelgandim. Men birinchi kelganimda samolyotdan tushdim, o'rtog'im kutib oldi. Bu yoqda eng sentrga kelyapmiz, Istanbul shahriga. Endi bu yoqda endi o'zimizda lo'lilar bor, bilasiz, anaqa bor. Har bir davlatda bo'lar ekan unaqalar. Kelganimda birinchi yaxshi odamni ko'rishda podzemkadan o'tyapman. Birinchi ko'rgan odamim bu yoqda o'sha lo'li bo'lgan. Shunisi ham bor bu yerda. Hozir ham bu yoqda ham hozir bitta opa kelib narsa sotyapti. Narsasini o'tkazmoqchi endi. Hamma joyda bor. O'zbekiston yoshlar assotsiatsiyasiga keladigan bo'lsak, yordam berishdi. Pandemiya davrida yordam berishdi, boshqa qilishdi. Dekabr oyida shu tadbirimiz bo'ldi. O'shanda ham bir og'iz telefon qilib kiyim so'rovdik. Kiyim bizga hadiya qilishdi. Sizga shu bo'lsin, men jo'natib yuboraman dedi, menga adresingizni beringlar dedi. Shuni boshqa biz qaytarib olmaymiz, bo'ldi, shuni sizga beraman, keyingi tadbirlaringizda ham shuni ishlating deb bizga berishdi. Undan keyin hozirgi vaqtda bir-birimiz bilan gaplashib turamiz, hol-ahvol so'rashib turishadi. Juda ham katta yordamlar tegadi ularga ham. Hech bir yerdan kelgandan keyin o'quvchilar, O'zbekistondan kelgan o'quvchilarni tashlab qo'yishmaydi. Problemasi bo'lsa yordam berib, hal qilib berishadi. Bu demak o'sha bizni u yoqda kim himoya qiladi deydigan studentlarga juda ham yaxshi ma'lumot bo'ldi. Ya'ni u yolg'izlanib qolmaydi O'zbekistonda. Yo'q, yo'q.
qo'llab pandemiya davrida O'zbekistonga charter reyslar qo'yildi dek mart oyidan boshlab bilsangiz agar Turkiyadan Turkiyada bir 100% deb oladigan bo'lsak 60% o'zbek vatanga qaytdi. 40% qolgan bo'lsa 60% qaytib ketdi. Unda biz boshida biz ham men ham ketaman dedim. Bo'lmadi, o'chirtga qo'yildi, kutasizlar dedi. Keyin bu yerda seminar tashkillashtirdi O'zbekiston yoshlar assotsiatsiyasi seminar tashkillashtirib O'zbekiston elchisi bilan, O'zbekiston Turkiyadagi elchisi bilan Zoom meetingda anaqa bo'ldi, suhbatlashish bo'ldi. O'shanda taklif kirgizishdi. Bizda o'sha assotsiatsiya boshlig'imiz Ergashaga taklif kirgizdilar. Har bitta charter reysda 25tadan o'quvchi jo'nating dedi. O'quvchilarimiz qiynalmasin, o'chirt kutishmasin, bular ham ketishsin deyishdi. Hamma bunga rozi bo'ldi. Har bitta charter reysga 20-25tadan o'quvchi olindi. O'zim ham bu yoqdan o'rtoqlarim bor edi. Ergashaka orqali, Ergashakani yordami orqali 3-4 o'rtog'im ketdi charter reysda. Shunaqa yordamlar ham berishdi. Qiyinchilik vaqtlarida yordam berishdi. Tushunarli. Juda ham yaxshi. Xo'p, bu yerda savollar bor ekan, shunda javob berib o'tib ketaman. Hozir kechroq kirganlar transferimizga o'sha bizga javob berib o'tib bo'lgan savollarni beryapsizlar. Biz 2-3 kunda bu vebinarimizni o'sha YouTube kanalimizga, ya'ni Study Point kanaliga joylaymiz YouTube'dagi. O'sha yerda hamma o'sha Turkiyada o'qish bo'yicha mana Nariman javob berib o'tdilar savollarga va o'sha yerda bemalol ko'rib savollarga javob olishingiz mumkin. Xo'p, nima maslahatlaringiz bor? Turkiyaga endi bormoqchi bo'lgan studentlarga qanaqa maslahatlaringiz yoki gaplaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin hozir. Maslahatim yo'q, lekin tavakkal qilib tavakkal qilayotganlar kelib o'qish kerak. Misol uchun O'zbekistonda niyat qilishdimi, chetga chiqib o'qiyman, Turkiyaga kelaman, shu yerda o'qiyman deb niyat qilishdimi, kelishsin, o'qishsin, holatni tushunishsin, bu yoqdagi tabiatni ko'rishsin, bu yoqdagi odamlar bilan gaplashsin, suhbatlashsin, kasbiy mahoratini oshirsin. Bu yoqqa kelganda ham men ancha narsani o'rgandim. Turkiya davlatida kelganimda bu yoqning o'zini politikasi bor, siyosati bor, ularni o'rgandik. Boshqa bo'ldi. Katta tajriba oladi, hayotiy tajribaga ega bo'ladi. Baribir chet elga chiqqan odamni o'sha dunyo qarashi ancha o'zgaradi. O'zgaradi. Ya'ni bu yoqdagi hayotni ko'radi, odamlarni ko'radi. Yashash tarzini ko'radi. Har bitta odamni o'zini niyati bo'lsa kerak, baribir ham chetga chiqib bir o'qishga bo'lmasa ham aylanib kelish niyati bo'lsa kerak. Yaxshi davlat. Misol uchun yomonligi yo'q. Har tomonlama yaxshi, o'quvchilarga shart-sharoitlar zo'r. Lekin bitta narsani aytaman, eng muhim narsa bu Turkiyaga kelgandan keyin viza degan narsa bor. Bizda O'zbekiston bilan bez viza bo'yicha rejim qilingan Turkiya, lekin shunda ham 3 oylik. 3 oydan keyin viza tugaydi. Propiska qilish kerak bu yoqqa. Propiskada bizda kimlik degan narsasi bor bularni. ID karta beradi, 1 yillik bor, 2 yillik, 3 yillik, 4 yillik. O'qish, misol uchun universitetda o'quvchisi bo'ldimi? Universitet o'quvchisiga beradi. 4 yillik bo'lsa, o'qishing 4 yilligiga cho'zib berishadi. Misol uchun biz o'tgan yili 1 yillik edik. Oddiy odam ishlashga kelgan odamga qaraganda bu kimlikni olish narxi ancha arzon. Oddiy odam yoqqa kelib propiska qilib ishlash uchun kelgan odam, o'sha ishlash ID'sini oladigan odamni narxi, ID kartaning narxi 2000 TL, 2500 TL bo'ladi. 500-400 dollar, 500 dollar bo'lsa, biz o'quvchilar uchun 110 TL bo'ldi. O'tgan yil 89 TL edi. Bu safar narxlarni oshirishibdi, 110 liraga ko'tarishibdi. 110 liraga biz o'tirmayizni olamiz. Bu yerda o'sha yashash uchun propiska, mana bunaqa karta berishadi. Rasmiy tushirilgan.
bu karta bo'yicha orqasida nomerlari bor o'zini, shaxsiy nomeringiz bo'ladi. Kelishadi, ichki ishlar xodimlari kelib, kartangizni so'rashadi. Endi bu yerdacha kuchli qarashadi, ichki ishlari kuchli. Chunki bu yerda qochoq bo'lib yurgan odamlar juda ham ko'p. Mana shunaqa kimlik olmagan, ID karta olmaganlar juda ko'p. O'shaning uchun tekshirilgan holda xohlagan joyingizda uchraydi ular. Polis ko'rdingizmi? Polis sizdan kimlik so'raydi. Har doim ham so'ramaydi. O'zi odamni polis ko'rganda bar boshqacha bo'ladi-yu, ular psixologik o'rganib olishgan, sal qo'rqqandan stress so'raydi. Misol uchun yonidan tetik o'tib ketsangiz, hech narsa bo'lmaganda o'zingizni haqiqiy o'zingizga ishonib o'tib ketsangiz, hech narsa demaydi. Shunda o'tib ketasiz, lekin mana shu kimlikni, o'tirmaysizni, ID kartani olish shart. 3 oyda, 3 oy davomida olish kerak bo'ladi. O'tirma karta. Kelganingizda bu yerdagi vizasi tugamasdan olib olishingiz kerak. O'quvchilar uchun juda ham arzon. O'quvchi bo'ldingmi? O'quvchi universitetga kelishadi, dokumentlarni topshirishadi. Dokument topshirgandan keyin o'quvchi belgisi beriladi. O'quvchi belgisi bilan pasportning stoliga boradi. Bularni pasportning stolidan borib, misol Taxraga qarab, har kun misol uchun Tekirdan shahrida bizga 6 kunda keldi. Kartaga bosh urasiz. Kartaga bosh urgandan keyin javoblar chiqadi. O'sha o'zining anketalarini to'ldirganingizdan keyin 6 kundan keyin uyingizga boradi deydi. Uyingizga 6 kundan keyin pochtaga tashlab ketadi. Juda ham, ya'ni o'sha yo'lga qo'yilgan hamma narsa. Yo'lga qo'yilgan. Eng muhimi o'sha hamyonbob Turkiyada. Hamyonbob lekin, o'quvchilar uchun juda ham hamyonbob narxda. Ya'ni, misol uchun chet elda o'qiyman degan odamga o'zi anchagina qimmatga aylanadi. Misol uchun biz hozir faqat Turkiya bilan emas, boshqa davlatlardan ishlaymiz, study point va hozir bizda o'sha eng hamyonbob davlat aynan Turkiya bo'lib turibdi. Ya'ni bu yerda o'sha o'qish sifatiga 100% to'layotgan pulingiz deyarli ko'p arziydi. Undan ham o'zi bu pulingiz Bu pulingiz lekin berayotgan pul juda ham oz bularni o'qitish sistemasiga qaraganda. O'qish sistemasi juda ham kuchli. O'zbekistonni endi o'zimni vatanimni yomonlamayman-u, lekin o'zimizga qaraganda o'qitish sistemasi bu yerda juda ham kuchli. Har bitta xonaga kirayotganingizda alohida turniketlari bor. O'quvchi kirdi, chiqdi degan o'zini darslarga kirganingizda o'zini o'qituvchi kompyuteri, noutbuki bo'ladi. Noutbukdan kimlar bor, o'shalarni ko'rib o'tiradi, kimlar yo'q. Kirayotganingizda kartani urib kirasiz, chiqayotganingizda kartani urib chiqib ketasiz turniket. Xuddi shunaqa universitet hududiga kirayotganingizda ham ID kartani o'sha urib kirasiz, turniketni chiqayotganingizda ham urib chiqib ketasiz. Tushunarli. Demak, o'sha misol uchun nimaga kontraktni bunaqa arzon deb qo'rqadigan studentlar uchun juda ham yaxshi ma'lumot bo'ldi. O'qish qanaqa qo'rqadigan joyi yo'q, o'qish sifati juda ham yaxshi Turkiyada. Endi misol uchun hozir bizdan ham arzonroqqa tushyapti Turkiyada o'qish. Shuning uchun ko'pchilik bir xil shubhalanib qoladi. Juda ko'pchilik emas. Nimaga bunaqa arzon? O'qish yaxshi emasmikin deb o'ylab qoladi. Shunaqa. Deganda, biz shunaqa siz aytgandek tushuntirib boramiz. Ya'ni bu o'sha chet ellik talabalarni jalb qilish uchun, ya'ni qo'llangan usul, to'g'rimi? Keyin boyaginda anaqani so'rashdi, aytolmay qoldim. Sayohat qilish, ichki turizmni aytishdi. Ichki turizmda misol uchun men kelganimga 1 yil bo'lgan bo'lsa, endi ko'p joyga bora olmadim. Chunki kelganingizdan keyin haligacha men 1 yil bo'lgan bo'lsa, Istanbul hamma joyini ko'rmaganman. O'sha eng taniqli joylarini bilan o'sha yerlarga borib ko'rdim, lekin hamma joyini borib aylanganim yo'q. Istanbul o'zini aylanish kerak. O'zini aylanish uchun ham bir kamida 1-2 oy ketadi bu yer. Har bir joyini ko'raman desiz. Juda ham katta shahar bu ham. Undan tashqari universitetdan bizga kattagina chet el o'quvchilari uchun uluslararo arasi simpozium bo'ldi. Dekabr oyida o'shda Edirne shahrida bo'ldi. Yevropa taraf Bulgariya bilan chegara shahri. U yoqqa bordik. O'sha shahrga borganda o'sha seminar, simpozium bahona shaharni ham aylandik. Juda ham chiroyli shahar, Edirne shahri degan shahri bor. Edirne ham juda ham chiroyli joy.
Edirne'de Trakya Üniversitesi var. Trakya Üniversitesi simpozyum oldu. O şu Trakya Üniversitesi'ne yani, tanıştık. Trakya Üniversitesi'ne tabi bir de daha önce var çıkan üniversiteydi. Gene en İslam'da İkırtay Şahırdın Üniversitesi. Bizim üniversitemiz 2006 yıl açılgen. 2006 yıl asos salıngen. Trakya Üniversitesi'nden acayip çıkmayan o. Lekin Trakya bölgesinde de bizki hem biz tamamen İstanbul ve Türkiye'nin Avrupa bölgesinde kıtasında duramız biz. Tekirdağ, Edirne, Kırklar Aralı diyen şehirleri var. Bu ya tamamen bu ya çastı Avrupa tamamen. İstanbul bu ya çastı Ankara, Samsun, başka joyları, Bandırma, İzmir, başka joyları Avrupa, Asya tamamen kiradı. Şuna abi. Tortami bir 5-6 şehri Avrupa çastı kiradı. Biz okuşumuz Avrupa çastıda. Şuna abi. Ha, mene. Tamaşa bildiler. Yani o şey İstanbul'dan ibaret emez fakat Türkiye. O şey Türkiye'nin başka şehirleri. Yani cüneyim çıraylı. Şehir şeraitleri zor. İtalya'yımız bu geplerden ki doğru mu? Doğru. İstanbul o'ziyam ikkiga bo'linadi, Yevropa Osiyoga bo'linadi. Hozirgi vaqtda men Osiyo bo'lgasida o'tiraman. Osiyo qit'asida o'tiraman. Osiyo qit'asida o'tiraman. Yevropaga o'tish uchun orada dengizimiz bor. Dengizni eng hayratlanarli narsasi bor. Men bu yerda birinchi yilimda juda ham hayratlanganman, chunki o'zimni soham arxitektura ishlari bo'lgan bu yerda ko'prigi bor o'zini eng nima deydi, mashhur ko'prigi bor, bilasizlar. Turkiyada İki taktane birleştirip duradigan, Avrupa ile Asya'nı birleştirip duradigan köprüsü var. Ondan taşkarı, maşinele yuradigan, maşinele üçün tünel otgan, suvu tegiden. Dengiz tegiden suvu otgan, tünel otgan, uyağdan dengiz tegiden maşinele ot yuradı. Uyağ kıtadan bu yağ kıtaya. Metrosu yan var. Metro yan. Ben en şey, hayretlengen cayım, metrosu giyem, cüdeyem kızıkkan ben. O'sha dengizni oldidan stansiyasi bor, sirkechi bilan bu yerda Uskudar stansiyasi bor. Sirkechidan tushganingizda 9 etaj pastga tushasiz. Yerni tegiga 9 etaj pastga tushasiz. Liftidan ham ko'rib turasiz, 9 etaj pastga olib tushib qo'yadi. Metroga chiqish uchun o'sha dengizni tagidasiz. Dengizni tagidan metro o'tadi. 4 minutda u yoqdan Yevropadan Osiyoga, Osiyodan Yevropaga olib o'tib qo'yadi. Bekorga arxitekturani o'qimayotgan ekansiz-da yo'qda. Juda ham chiroyli, juda ham zo'r joylar. Arxitekturasi zo'r. Arxitektura o'qishga juda ham ya'ni to'g'ri. Ha, arxitekturani men anaqa tanlashlariga maslahat beraman, lekin bu yoqdan keyin Erasmus bilan boshqa davlatga chiqib ketsa ham bo'ladi keyin. Misol uchun meni o'zimni niyatim ikkinchi kursni bitirgandan keyin 3-chi, 4-chi va magistraturani yo Germaniyada yoki Ispaniyadagi Barselona shahrida davom ettirish niyatim. Ya'ni xudo xohlasa shunga harakat qilaman. Imkoniyatli katta. Erasmus bor, keyin Farobiy degan anaqasi bor. Farobiy Osiyo davlatlariga, Erasmus Yevropa davlatlariga. Working travel biz universitetda bormi yo'qmi bilmadim. Lekin Erasmus bor. Working travel menimcha shu 4 yil ichida balki qo'ylar, chunki universitetda o'zida 60 ming o'quvchisi bor. 60 ming hozirgi obshi hisoblasangiz 60 mingdan oshadi, ana bitirib ketganlardan tashqari o'qiyotganlar juda ham ko'p. 40 ming o'quvchisi normalda agar normal o'qish ochilsa 40 ming bir vaqtda 40 ming o'quvchini sig'diradi bag'riga. Tushunarli. O'qish territoriyasi, universitet territoriyasi juda ham katta. Narli. Demak, menimcha hamma mavzularni qoplab chiqdik bu webinarimiz orqali. Xohlasa o'sha bu videoyimizni keyinchalik ko'radiganlarga YouTube'da, boshqalarga hammalarga o'sha ko'rganligida kechitgan vaqtingizga achinmaydigan video bo'ldi deb o'ylayman. Xohlasa ko'pchilik o'sha borayotgan studentlarga borgandan keyin o'sha bormasdan oldin ya'ni internetda izlab topa olmaydigan ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Rahmat sizga ham shunchalik vaqtingizni ajratib, vaqt topib bizani webinarimizni tashkillashtirishga yordam berganingiz uchun va o'sha keyinchalik boradigan studentlarga ham sizni ma'lumotlaringiz asqotadigan bitaman. Sog' bo'linglar sizlar ham.
Bizani mana divimizni ham vaqt tugadi uje Instagramda. Menimcha xudo xolasa ulgurdik. Hamma ma'lumotni berishga. Endi xudo xolasa siz bilan xabarlashib turamiz. Bundan keyingi o'qishlaringizga rivoj. Narimon. Ko'p rahmat. Sog' bo'linglar sizlar ham. Sizlarga ham rahmat katta. Arzimaydi. Shunaqa studentlarimiz mana shunaqa bor manza qilib yurishgandan keyin biz ham xursand bo'lamiz. Qanaqadir. Ya'ni o'sha bitta odam bor bo'lsa, rozi bo'lib, misol uchun xursand bo'lsa, biz ham misol uchun ketkizgan vaqtimizga, yana ham ishlashga, undan keyin ishlashga o'sha turtki bo'ladi-da. To'g'ri.